Instagramda trend bo'lgan mana bu shirinlikdan shunaqa yegim kelyotgandi. Xo'jayinimlarni quloqlarini yevordim. Oxiri menga доставка qilib berdilar. Hozir yeb ko'ramiz. Vau! Qaysi biridan boshlasam ekan? Bismillah. Men o'zi rosa mangoga qiziqyotgandim, qanaqaligiga. Shuni yeb ko'ramiz. Endi menda mikrofon yo'q, ovozi qanaqa eshitiladi bilmayman. Bismillah. Qaranglar. Voy, dod! Voy, nimasan san? Nima bu? Dengiz yonida mayin shamol yuzinglarga urayotgandek чувство da buni yeganda. Endi доставка menga kelib, bu yoqda ancha kutib qoldi. Shunga ozgina unaqa bo'lib qolibdi. Bismillah. Voy dod. Men sevdim. Jon, meni kechiring, men boshqatdan sevib qoldim. Voy, vu! Tarelka, срочно! Dahshat.